assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqivozlari va qo'y ishqozlari. mana bugun haftaning juma kuni hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan tabriklayman bugun 27 noyabr biz farg'ona viloyati qo'qon shahridamiz bugungi syomkamiz bu sharoitida qo'y boqish sirlari va naslchilik haqida bo'ladi va ishqivozlari bo'lsa nasldorlarga sotiladigan qo'chqorlar haqida qo'ldan kelgancha syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa layk like, yoqmasa dizlayk bosib o'z fikringizni komentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va like basıp, biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga miyassor bo'lasiz qani bizdan uyoqlashmag layk bosib poделиться qilib videoni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz qani biz boshladik hurmatli obunachilar mana video syomkamizni boshladik bu yerda asosan hozir bir yuz yetmish bir yuz sakson kilolik tirik vazndai qo'chqorlar ekan tishlari to'rtta tish yasharlik to'rt yashar olti yasharlik qo'chqorlar xullas tirik vazni eng kami bir yuz ellik kilogramm bo'lmasa bir yuz yetmish mana shu bir yuz yetmish chiqar ekan naslchilikka asosan naslchilikka sotishar ekan agar ish qivoz bo'lsa telefon qilasizlar hozir bularni biz birinchi o'rinda e, nima deydi boq sirlarini yoritib berishga harakat qilamiz judayam ko'p obunachilarimiz iltimos qilishgandi qanaqa qilib boqiladi nima qilish kerak endi hamma har xil usul bilan boqar ekan o'shanga endi qo'ldan kelgancha akamizdan so'rab sir sanoatlarni yoritib berishga harakat qilamiz ko'pchilik biladi biz qo'y boqishni bilamiz deyisadi lekin ko'pchilik bilmaydiganlar ham bor ekan bu bilmaslik ayb emas bizga ko'p telefon qilishadi o'sha qo'y boqqanlarna yana bitta syomka qilib chiqaring iltimos shuncha qo'chqor oldim qo'y olmoqchiman qanaqa boqish kerak hozir bularni mana qo'ldan kelgacha yoritib beramiz bu yerda to'rtta -tö. to'rtta to'rt yashar olti yasharli qo'chqorlarimiz asosan naslchilik ekan bu mm -hmm. go'shtga sotishmaydi ekan bularni yem yeyish tartibi oldida постоянно makka bilan bug'doy va suli aralashma turar ekan hech qachon tugab qolmaydi ekan keyin bedani drablikadan o'tkazilgan mana maydasi mana shu holatda pastyanda turar ekan oda uzilib qolmaydi a bu yo'uzmaymana shu xohlaganicha yeb yotib turaveradi mana bu yerda beda bilan beda turar ekan bu yerda ozgina miqdorda bug'doy asosan suli bilan nima deydi makkani shundaycha to'kib qo'yagan aralashma bu yerga quyib qo'yib qo'yishar ekan quruq yemaydi ekan ularga pishirib bermaysiz yo'q ularga pishirib bermaman a bularga kattalarga pishirib bermaydi ekan endi tish buzgan ikki tishlarga unga pishirib ekan, hozir ularni ham ko'rsatamiz shu holatda edi ekan xohlagan paytida yeydi xohlagan paytida turar ekan bunga asosiy bir rejim kerak emas ekan akamiz şey aytishiga qaraganda shunday beriladi bular уже mana semizligi ham вобще şey zo'r ekan nimalariga nima deydi Qovurg'alarga umuman qo'l kirmay qolibdi bu bir surish sururishib sürüş ketmaydimi Urushadi. o'rganib bo'lgan o'rganib bo'lgan bu bularni asosan naslka sotasizda endi naslga akamiz o'zlari ishqivozga akamiz bai tojikiston bali qirg'iziston o'sha bitta qo'chqor uchun tojikistonga b borib olib kelishgan ekan shunaqa faqat naslchilikka boqishadi bozordan olishmaydi bozordan uncha muncha akamni ko'rib turaman ishqvozlikka narx navoni bilgan chiqishadi lekin bozordan qo'ya olishmaydi o'sha tojikistondan qirg'izistondan o'sha taraflardan olib keladi eng kattasi mana shumi qizilmi vazni mana shumi yo'q ulari ham katta Cho'y ham bir biridan og'ir vesi 170 kg og'ida, ha, ag'daa tirik vazni en tortishgan odam yo'q tortishgan odam yo'q Ammo o'zi qo'ylar ham juda ham katta qo'ylar go'sht yuz kilo tepasida go'sht yuz kiloi tepaida aniq chiqadi ha. 110 kg, 115 kg. yuz bu akamizni uyidan oldin o'tgan yili yozmidi bahormidi ha yozda to'rt besh ol oldin yozda syomka qilib chiqarganmiz kim esida bo'lsa bu tarafdan chiqarganmizar hozir yopib qo'yishibdi qish keldi baribir o'shaning uchun hozir taa ko'rsatamiz zo'r qo'chqorlaboda ularni ham ish olib ketishgan mana qo'chqorni qarang jonivorni xullas bular ish bo'lsa tanlab olishga yoki bo'lmasam do'ngucha qanchadan bo'lsa berai telefonda hali bo'lmaydi iir kelsa ko'radi ha kelвой gaplashsa u boshqa to'g'ri narxga akamiz aytishyapti narx qimmat deyishyapti aytsa baribir ko'pchilik tushunadi keyin qo'yga ishoz tushunadigani deydi akamiz shunday aytsang o'zi kelishib olib ketadi deyishyapti buni hozir narxini aytsam ko'pchilik kommentariyada ham noto'g'ri fikrlar yozishi mumkin lekin o'sha chiqargan qo'ylarimizni qozog'istondan kelib boqadiganlar olib ketishgan o'sha aytgan pullariga sotishgan olib ketishgan e, festivalga o'sha qo'ylarni nimasi bo'lar ekan musobaqasi eng katta vazndagi eng chiroyli o'sha o'tgan yili reklama qilganmiz hammasini olib ketishgan eng chiroyli vazn eng chiroyli dumba xullas o'shanaqasini işte, uchta to'rtda borda akamiz olib ketishgan qozog'istonlik akalarimiz olib ketishgan ekan endi baribir pandemiya en, bo'lib ketib bor olmay qoldik o'zi borish niyati bor edi o'sha qozog'istonda qo'y o'sha qo'chqorlar festivali bo'larekan eng zo'r chiroyli qo'chqorlar vazni katta shunaqalar haqida bular o'shalar olib ketgan narxlarni telefon orqali o'zlaring kelishasizlar yoki bo'lmasa haqiqiy ishqvoz bo'lsa akamizga aloqaga chiqsalarig videoni davomida nomerni aytib ketamiz kelib ko'rib ustura savdo qilib olverasizlar kelishgan holda bularni yem yeyish tartibi shu ekan oldiga постоянно bedani maydalangan turar ekan bedani o'zi ekan hech narsa qo'shilmaydi ekan keyin bug'doy makka suli bo'ldi boshqa hech narsa yemaydi ekan ana shu holatda posстоянnо yigirma to'rt soat yeb ichib yotaverar ekan endi hozir ichkaridagilarga ko'rsatamiz bitta 4 dona tirik vazni bir yuz ellik kiloi ag'idagi bir bo'lgan qo'chqorlar mana kallalarni qarang yani motor o'ldi, balonda kiladi kallasi ham jonivorlar to'rt yashar 6 yashar bu yerda hurmatli obunachi keyingi qo'chqorlarimiz bon, mana bitta polni polnыy mana qo'chqorni boqishadi akamizni boqish tartibi faqat ana shun qo'yib yuborishibto'rtta beshta qilib boqishar ekan kimdir orasini kletka qilib bo'lib bo'lib boqishadi kimdir qo'yib qo'yiyuborib boqadi akamizni an qo'yib to'rtta beshta qilib boqishadi bularni ham ish to'rttish ish ekan hozir ko'rsatgan qo'chqorlarimizdan jichha besh o'n kilo kichikroq lekin u darajada semiz emas bular bular ham endi semirib o'sib borayotgan qo'chqorlar ekan to'rtta oltita ekan tishlari bularni ham o'sha narxini kelishilgan holda qilib beraman deyishyapti telefon qilishsa o'sha nima deydi ish qilodi telefon qilisin deyishyapti keyin o'shanda kelishamiz deyishyapti mana bularni ham tirik vazni qancha bor eng kami tirik vazni bir yuz yigirmadan bir yuz ellikkacha bir yuz yigirmadan bir yuz ellik kilogramgacha malar bir yuz ellikilo chiqadi bir yuz yigirma kilo bir yuz yigirma besh kilolik qo'y mana shu endi shu bir yuz qirq bir yuz ellik kilolik juda katta qo'chqorlar ekan kamerada bilmayman meni sizlarga qanaqa ko'rinadi kichina ko'rinishi mumkin tarozi bo'lganda tortib ko'rsatardik hozir bu yerda joya ham chuqur keyin bular uncha muncha odamni kuchi ham yetmaydi ekan o'tgangi videoyimizda qo'chqorlarni zo'rg'a dan olib chiqib ushlab turib syomka qilgandik unda akamizni o'zini aka ukalari bor edi shu yerda yordam berishgan hozir hech kim yo'q endi akamiz kelamiz syomка qilyapmiz xullas bularni ham narxi o'sha ish qihozir telefon qilib ish qil hozir kelishtirib bershadi xudo xohlasa bularni yemish tartibi makkani pishirib berasizmi nima nimani pishirib berasiz pishgan yo ye. suli yeydi sulini makkani Məkkə bu makka bug'da bug'day qaynatasiza qaynatib turib u qaynab pishgandan keyin bilan aralashtirib keyin bunaqa beda yeyong'oq palak ha? hammasini aralashtirib o'sha pishgan makkani olmixta qilib tashlab qo'yishadi an ham ichi o'tib ketmaydi ham bir biriga olmiqta bilib ko'ngliga ham tegmaydi mana shu holatda yeyiladi mana bug'doy makka kepa suli pishgandan keyin kepa sepiladi unga a pishgandan keyin asosan tayyorini ko'rsathaa mana mana tayyor mana shuniga tayyorlanar hamma qo'chqirlar mana bu yerda birinchi makka bilan sulini bug'doyni qaynatib pishirib turib pishgandan keyin kepa sepib mana shu holatga keldiriladi ikki mahal ikki mahal bitta qo'chqiq bir bah'aldi yeydimi olti kilo yeydi bitta qo'y bitta qo'y olti kilo bir kunda olti kilo mana mana shunga solib turib hammasi aralashtiriladi hozir buni o'sha ortiqcha jindi qolgani yemayekan mana shuni bii kilodan uch kilogach bitta qo'y har bittasi bittasi ikki kilo uch kilocha yeydi ikki kilogrammdan eng ko'pi yesa uch kilogacha yeydi ekan bir mahaliga keyin manha bedaidan yeryang'oq palayni mana juda judayam mayda qilingan mayda qilib turib chiqarib mana shuni aralashtirib solib ekan o'shanda xohlaganidna yeyveradi mana shu holatda bog'ladi tuzi oтдельно turadi mana suvi отдельно bularni ham o'sha bular ikki mahal eydi a ikki mahal eydi ortib qolgan bular ham ikki mahal yeydi bular to'rt tish olti tishlar bir yuz yigirma gramdan bir yuz ellik kilogrammgacha bo'lgan qo'chqorlar hammasi nasldor hisori qo'chqorlar bular ham xuddi shunaqa buni ichida endi tish yorgani ham bor ekan mana ko'k endi tish yoribdi lekin tanasi juda ham katta ekan ekanikki tashen endi endi ikki tishga yoribdi keyin to'rt tishi bor ekan mana bunsi s kattaroq ekan basi olti tishmi bu olti tish ekan mana qo'chqorlarimiz hammasi katta gigant qo'chqorlar bular ham xuddi shu yo'nalishdaydi xuddi bir xil ekan mana yem bilan o'sha nimani somonni endi nima somon deyman bedani yeryong'oqni aralashtirib solinar ekan bularga nima quruq yem bermaysiz sabab nagilar quruq yemayapti endi <laughs> ular shunga o'rgangan ular a ular shunga ular bu yemga o'rgangan ular bu yemga o'rgangan mana shu holatda yeydia sizuchun ham ketmaydi kan har bittasi mana 5 beshtadan qamalgan bu tarafda jicha yoshroqlari va vaznlari jinda 7 yettita ekan a bu yerda ikki to'rt olti yettita ekan bular hammasi ikkita kishi hammasi 2 yasharlik mana o'n kilodan bir yuz yigirma kilolik bir yuzi o'n kilodan bir yuz yigirma kilogacha bo'lgan tirik vazndai qo'chqolar mun ko'kragini qarang jonivor otni ko'kragiga o'xshab ketibdi u haqiqiydlby edilbayevmi mana shularhaqiqiy edily quloqlari ham uzun uzun ekan a haqiqiy O qorasi ham zo'r ekan eslaringda bo'lsa mana shu yerda 3 ta 4 ta birinchi syomkada kimda esida bo'lsa, kommentariy yoziglar qoralar bor di o'shalarni olib ketishgan Qozog'iston akalarimiz a Mekka bu olib chiqib ushab syomka qilgandik Rossiyaga rossiyga berolmadi rossiyadan keldi Rossiyada rossiyadaami jo'natish qiyin bo'ldi da bo'ldida Rossiyaga? rossiyadan telefon qilishdimi rossiyadan malades olib borolmadik oliboa bo'lmadi un baldaqlari juda uzunmikan mo'ynidagi boshqacha ekan unham Xullas bu yerda shunaqa 110 120 o'n qo'chqirlar. Mana o'zi joy yoqdi menga mana shu ikkalasi juda boshqacha eka qarang bir g'arish keladi bularni ham o'sha ish qo'ozlari telefon qilasizlar nomerlarini akamiz nomerlarini aytamiz Ish ishqivoz telefon qilib kelsalaring iloji boricha olay olaydegan kelsalaring xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi yo'lda qilib berishadi hammasi toza sortовой qo'yilar ekan yem yeyish tartibi mana shunaqa ekan ikki xil yo'nalishda berishar na katta işte qo'chqorlarga quruq ko'rdingiz постоянно turar ekan bularga mana shu aralashma mana ichida makkasi ham bug'doyi hammasi aralashma xohlagan paytda yeydigan xohlagan paytda turar ekan bu ko'ngiga ham tegib qo'lmaydigan постоянно yebturar ekanda keyin qandaydir ukol ukol qilinadimi bularga qilinadiku yeah, yeah. qilinadi even... kind of it. a gol qilinadi har oy emlab turiladi turiladiba ishtahasiga ishtahasiga emlab turiladi ekan vitaminlar beriladi o'sha nima deydi alben salbin shunga o'xshagan dorilar beriladi yozgi kunda mana ventilyatorlar qo'yib qo'yishgan yozgi kunda buyer ochiq bo'ladi shaboda bo'ladi постоянно ventilyator ishlab turadi yozda kelib syomka qilganimda mana shunday ishlab turavdi endi hozir qish bo'libcha ulab qo'ydihv sovuqlaridan ham iloji bormi mana shularni sovug'idan ish qiyoi endi so'rashadida endiendi harakat xudo xohlasa o'shanga harakat qilyapsizda xudo xohlasa yangi yildan keyin soliqlardan ham kelib qolishi mumkin kelib qolsa съемка qilamiz haqiqiy qo'y qo'chqor ishqvozlari bo'lsa akamiz bilan aloqada bog'lanib tursalaringedilyi edilbay solig'ini olib kelishar ekan hozir akamiz bilan shu haqida gaplashib keldik yo'lda mana shularni haqiqiy edilbay solig'idan ma qirg'izistonga o'sha joyiga borib olib kelaman deyishdi xudo xohlasa niyatlariga yetsin kelib qolsa syomka qilib chiqaramiz bu yerdai beshta beshta o'nta bitta o'n ta. o'n beshtayi o'n yettita bo'ladimi o'n yettita yigirma bitta qo'chqor bor ekan hammasi gigant qo'chqorlar xullas bu yerda yuz kilogrammlik qo'chqorlar yo'q ekan hammasi yuz kilogramdi tepasidagi qo'chqorlar ishozlari telefon qilaverasizlar nomerni berasizmi endi akato'qson birlik bir yuzi qirq yigima nol nol yigirma yetti akamizn nomirlari bo'ldi aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa adreslarni berishadi kelib ko'raverasizlar bu qo'chqorlarni qarang ikki qarich keladi semirgan bir o'n biru beshmbir o'nmi biru o'n santimetr ekan yelkasi yelkasi semizligini qarang bu jonivorlari shu mana hurmatli tomlnaschar mana shu yo'nalishda boqiladi ish qilolsa telefon qilasizlar sotiladi ma puli jinday qimmatroq ekan lekin kelishasizlar vag'ini bu o'sha bozorga chiqmaydi ekan bunaqa qo'ylar bozorda ham ko'rganim yo'q kim qo'y boqishni boshlagan bo'lsa ikki xil yo'nalishkan bunaqa katta qo'ylar mana постоянно nima qiladigan qo'ylar oldida постоянно turar ekan ammo etlari zo'r bu ko'ynagiga ha teyab bugib ham qo'ymaydi o'rganganda o'shanga endi bu a pishirib berardi buni o'zi oldin oldin pishirib beriladi mana shu to'rta qo'yni ash bita boqib ko'raylikh deb tashlab boqilyapti hozir ha bu yangilik bu yangi ko'pchiliklar ko'rardi biza bitta qilib ko'raylik nima qildikda hozir buni sinamoqqa shuni boshladingiz aeek yaxshi effekti nima bo'lyapti endi nima o'ylaysiz endi hali bu nimadan o'tilgani yo'q bu hali iспытанияdan o'tgan yo'q a o'tgani yo'q ular o'tgan ular zo'r ular endi ular bir partiya sotildi у bular bular necha oy bo'ldi s tashlalganiga ikki oy bo'ldi ikki oy bo'ldi o'z bitta qo'chqir eti normalni ola go'sht bo'lsa qo'yni boqiladigan bo'lsa ikki tishda necha oyda yetiladi yaxshi yemlasa ikki tish bo'lsami ha ikki ko'p boqadi ko'p boqiladi parodasiga qarab boqilaveradiakamiz juda uzoq muddat boqadi lekin endi kimga kim kimga qanaqa to'rt oyda pishib qoladi joydari qo'ylar i o'yla to'rt oyda tomon bo'ladi bular yemni ko'tari xohlagancha ketadi bular ko'taraveradi ha joydari qo'ylar to'rt oyda yetilari ekani bularni bersagiz bersangiz ketaveradidaa qarang mana ekranga sig'mayapti anaqa yurchi bu bir qomadingni olaylikchi bu odamga ega bo'laverar ekan bu hurmatli omunachilar mana qo'chqorimiz olib chiqdik mana dumbalarni ko'ryapsizmi mana постоянно bozorda ham aytaman shu dumbasi yorig'ini olaverasiz ham dumba katta ko'rinadi ham chiroyli semiradi ana bir yuz yetmish kiloni ag'di ekan bu tirik vazni qo'chqorni ko'ryapsizmi jonivorni bellari ham judayam yo'g'on oyoqlari ham yo'g'on chempion qo'chqorlardan yai jonaraa orqa tomonidan ko'rsatay akamizga iltimos qildik bitta olib chiqing bir syomka qilay odam kuchi yetmayapti o'tgan safar ham xuddi shunaqa na ko'kragi mana belni ko'rsata qo'lim bilan bir g'arch qo'yapman narigi taraf yana bir g'arsh qo'yyapti bu judayam katta qo'y bilmayen telefonda sizlarga qanaqa ko'rinadi kelib ish qihozir kelsalarin ko'rsalaring o'zlaring bilasizlar qo'chqorni bo'ldi mana hozir olib kirib qo'yamiz endi bittasini olib chiqdi endi hammasini olib chiqani vaqt yo'q anisini ham unisini ham olib chiqamiz hozir bo'lmasa bo'ladimi kattami bo'ldi hozir eshikni och shu hurmatli obunachilar shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz yoqqan bo'lsa like bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring o'ylaymanki kimgadir foydamiz tegib qoldi deb o'ylayman xudo xolasa, hammani video shunaqa qo'shqonlar bo'lsin qo'y ishozlarida Doim barakasini aka sizga ham bakasini bersin aka shunaqa chempion qo'ylarni bog'ib oling doim. sovluqlar kelsa yana syomka qilamiz chempion soliqlardan akamiz olib kelishadi qirg'izistonga tojikistonga borishmoqchi xudo xohlasa yaqin kunlarda bo'lib qolsa syomka qilib sizlarga taqdim qilamiz e'tiborlaring uchun rahmat o'zlaringni ehtiyot qilinglar keyingi syomкаlarmizda ko'rishguncha hurmatli obunachilar mana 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 bu usulda pishirib berilarkan hozir syomka qola dida hali esdan chiqib qolibdi syomka qilish mana shunga solib qo'yilar ekan buni pishirishi o'zini qo'ylarini go'ngida mana go'nglarini o'sha nima qilib olib qo'yisharkan yozni kunda olganda qurib qoladi qurib qolar ekan bitta to'ldirib qo'yadigan qozonni o'chog'di o'sha bilan o'zi bilan o'zi pishar ekan mana nechchi kilo solasiz endi an shuhamma qo'yga hammasisakson kilo pishsa sakson kilo omitai o'ttiz kiloo'ttiz kilo tushadi o'ttiz kilo tashlaysiz sakson kilo bo'ladi mana hamma yigirma bitta qo'yga ketadi sizlarga bir kunga ketadi bir kun mana makkasi ichida qaynagan qaynagandan keyin hammasi betiga chiqib pishadi bu o'zi suvini tortib <laughs> muzlagandan keyin sal ilimalih bo'lganda bu yerga tashlalib turib o'sha hashagi bilan aralashtirarkan mana hali ko'rsatdim mana shu holatda buni gaz ham ortiqcha <laughs> nimaga yetmagan faqat qo'yni o'zini go'ngini o'ziga sarflaydigan o'zinikini o'ziga pishirib berisharekan shu e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi syomkalarzda ko'rishguncha xayr